Oh, yangi qishloq. Xo'sh. Merni uyi shu yerda bo'lishi kerak edi. Так, lokatsiyasi. Oppa, mana bo'lsa. Oha, mana. Toj kiygan житель, yaxshi. Salom, janob mer. Salom, salom. Men sizlarni qishloqqa yashashga keldim. Mening ismim Jabbi. Jabbi. Ha, birozgina g'alati, lekin bo'laveradi. Yoshligimda yaratgan nikim, mana pulni olishingiz mumkin. Men allaqachon sotuvchi bilan kelishib qo'ydim. Nima? Qaysi sotuvchi? Xullas, uy sotib olishga. Okey, mana. O, katta rahmat. Ha, menga aytishgandi sen haqingda. Yaxshi. Men haqimda bilsa zo'r. Hammaga salom, do'stlar. Mening ismim Jabi va yangi videoga xush kelibsizlar. Bugundan boshlab men mana shu qishloqda yashayman va mana bu uyni onlayn do'kondan sotib oldim. Ha, mana shu endi meni uyim bo'ladi. Mana shu qishloqda yashayman. Oh, bu yerni hali. Так, nimaga eshik ochiq, tushunmadim. Kalitni hozirgina mer menga bergan bo'lsa. Ah, salom. Ah, salom. Biz siz bilan gaplashgan ekan. Ha, uyni mendan oldingiz. Qoyil, qoyil. Bu uy sizniki? Ha, meniki. Nega unda pulni merga berish kerak deb yozgansiz? Kalit ham u berdi menga. Ha, telefonda siz bilan gaplashganimga qaramasdan shunchaki hamma pulni oladi. Men uni yordamchisiman. Ha, tushunarli bo'ldi. Kalit menda, narsalar o'zimda. Bo'ldi, bu uyda yashashga qolaman. Qoyil. Yaxshi, qishlog'imizga xush kelibsiz. Если что, menda qurol bor, o'zimni himoya qila olaman. Bu uy haqida eshitdim. Qanaqadir odamlarni o'ldirib ketishgan ekan. Ha. Orqa tarafida hozir o'sha yerni borib ko'ramiz. Menimcha, allaqachon u yerni tozalab tashlashgan albatta, lekin ha, tozalab tashlashibdi. Mana shu yer qon bo'lib yotgandi men ko'rgan rasmda. Shuning uchun ham bu uyga hech kim 10 yillar davomida yashamagan. Lekin men yashayman, chunki men ruhlarga ham, manyaklarga ham ishonmayman. Qoyil, qoyil, lekin ehtiyot bo'ling, biz ishonamiz. Qani, batafsilroq aytib beringchi. Xo'p, xullas. Manzaralarga gap yo'q, judayam chiroyli qishloq. Ha, bu uyni esa menga arzonga berishdi. Qanaqadir qotillik sababli ekan. Men rostini ayts, oppa, bu kimni uyi bo'ldi? G'alati, g'alati, o'rmonni o'rtasida, o'rtasi emas, bu o'rmonga kirish joyi. Так. Ha, shunchaki uy turibdi, nima? O, resurslar bor ekan-ku, qoyil. Bularni men o'zimga olaman. Qarovsiz turibdimi? Demak, umumiy. Umumiyni esa istagan odam olishi mumkin. Umumiyni ichidan qancha olishni esa o'sha odamni o'zi hal qiladi. Men esa hammasini olmoqchiman. O, ye, do'stlar, mana bularni hammasi bizniki. Boshqa hech narsa yo'qmikin bu yerda? Qani, bir yana qarab ko'raylikchi. Xo'sh, bo'pti, hech narsa yo'q. Demak, daraxt chopamiz. Chunki uyni remont qilishimiz kerak. Ha, do'stlar, afsuski, bu uylar judayam arzon. Shuning uchun ham qiziqishadi, nimaga uy arzon deb. Keyin esa tarixini bilib qolishadi. Ha, bu yerda odam o'ldirilgan, demak, odamlar olishmaydi deb. Shuning uchun ham arzonga sotishyapti. Shuning uchun ham hech kim yashamaydi. Shuning uchun ham remont qilish kerak. Shuning uchun ham biz mana shu yerdamiz. Xullas, shuning uchun ham degan narsalar bu yerda juda ham ko'p ishtirok etadi. Ha, mayli, qani kelinglar, daraxtlarimizni terib olamiz va bo'ldi. Bizda endi deyarli yarim стак bo'ldi. Xo'sh, qani buni ham olamiz va bo'ldi. Ajoyib. Так, yana ozgina tosh olsak. Так, nima bu yerda? Eshikmi? Qiz, o, bu yerda kimdir kichkinagina bazasi bor ekan. Ha, narsalar, ha, qoyil, qoyil. Bugun omadimiz kelyapti. Bularni hammasini men olaman, chunki menga ko'proq kerak. Chunki men qishloqqa bugun ko'chib keldim, narsalarim yo'q, hamma pulimni uy uchun berdim. Shuning uchun ham ha, qarovsiz turgan hamma narsani olib ketamiz, do'stlar. Mana bularni ham olamiz. Pechka, верстак, hattoki mana bu kichkina shkafcha, bularni hammasi bizga kerak. Mana, o, ajoyib. Buni ham olamiz. O, yaxshi, qoyil. Kelinglar, endi tosh ham ozgina terib olamiz, chunki tosh ham kerak bo'lib qoladi xo'jalikda. Qoyil, qoyil, do'stlar. Shuncha narsani topdik-a. Ha, gap bo'lishi mumkin emas, lekin biror nima qilishimiz kerak, chunki kelib ko'rib qolsa, ha, ko'rinishdan egasi bor. Shuning uchun ham biror nima o'ylab topishimiz kerak. Masalan, ha, bu yerga табличка qo'yishimiz mumkin. Так, верстак bor, yaxshi. Ortiqcha sarflashimizga to'g'ri kelmaydi. Bu yaxshi, menga yoqadi bunaqangi perspektivalar. Так, buni olamiz, yaxshi. Endi bizga yana yog'och kerak bo'ladi. Keraksiz narsalarni otib yuboramiz vaqtincha, chunki slotimiz to'lib qoldi. Shuncha narsa topdik bugunga. Yaxshi, bu yoqqa yo'q, bizga bu kerak emas. Ana, endi esa табличка qilamiz. O, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Buni endi yopishtirish mumkin. Hozir juda ham zo'r prank bo'ladi. Так, qani. Xo'sh, aha. Так, endi esa bu yoqqa va bo'ldi. Mana. Так, ajoyib. Qoyil, do'stlar, mana bu haqiqiy prank. Musodara, shahar politsiyasi aniq bu yerdagi ahmoq, тупой житель lar ishonishadi. Bu yerda ham hozir yana bittagina yozib qoldiramiz. Так, politsiya. Aha, mana va bo'ldi. Yana oxirgi so'zni yozishimiz kerak to'liq bo'lish uchun. Oppa, ajoyib. Ana, do'stlar, endi hamma ishonadi. Ha, qoyil, qoyil. Yana bir bora qoyil. Ana o'rmonni yoniga ham bitta qo'yish kerak edi, kichkina uycha topganimizda, lekin ha, mayli. U yerda shundoq ham. Kimdir survival qilganga o'xshaydi, qaytib kelmasa kerak. Qo'y, do'stlar, biz bu qishloqda endi kelganmiz. Shuning uchun ham afsuski shunaqangi ishlarni qilishga majburmiz, lekin men unchalik ham vijdonim qiynalgani yo'q buning uchun, shunga mayli. Mumkin, do'stlar, bizga hamma narsa mumkin. Biz bu qishloqni geniylari, boshliqlari bo'lamiz. Ha, do'stlar, bu qishloqda ko'tarilib ketamiz, hali mana bularni olamiz. Asosiysi bizni o'zimizni ko'tarib ketishmasa bo'lgani. Yaxshi, yana nima? Nimani tashlab yuborsam ekan, do'stlar, bilmadim, chunki mana bu yerda divanni yarmi kerak, verstak ham kerak. Ah, bilmadim. O, mana bo'ldi. Yog'ochni qo'limizga olamiz va ketdik bu yerdan. Qoyil, do'stlar, mana men qishloqqa bugungina keldim, lekin уже hamma narsam bor. Hayotda ham xuddi shunday, menga o'xshagan chaqqon bo'lish kerak. Hech kim tegmayotgan narsalarni olib ketish kerak, cho'ntakka urish kerak, do'stlar. Xo'sh, bo'ldi, endi qishloqqa qaytamiz, bizni hech kim ko'rib qolmasligi uchun. Так, ana yerda kamerami? Ha, kamera bor ekan, mayli, biz bilan bog'lamaydilar degan umiddaman. Agarda хотя yo'q, do'stlar, menimcha o'rmon ichidagi narsalarni hech kim qidirmasa kerak. Bo'ldi, chunki u yerda axir hattoki qulf ham yo'q edi. Bo'ldi, endi narsalarni joylashtirishimiz mumkin. Bu yoqqa yaxshi, divanga o'tirish mumkin, mazza qilib. Lekin, tepasini qanday qilsam ekan-a? Kravatni o'rnatishimiz kerak biror yerga. Xo'sh, mana bu yerga, да, do'stlar, mana shu yerga qo'ysak bo'ladi. Chiroyli turibdi. Xo'sh, endi esa bu. Axir do'stlar, bizda stullar juda ham ko'p. Naqd 3 ta turibdi. Lekin ularni qayoqqa yo'q qilsam ekan? Bilmadim. Mana buni tepaga qo'yamiz. Ajoyib. Endi esa uni ichini to'ldirishimiz kerak. Lekin yo'q, yotib turganda boshqa xil qilib beradi. Buni olib tashlaymiz bu yerdan. Boshqa biror nima kerak bizga? Masalan, mana bu yoqqa va bo'ldi. Endi buni tepaga qo'yamiz. Yaxshi, mana bu menga yoqyapti, rostini aytsam. Yaxshi, qani mana bularni ham hammasini olamiz. Ajoyib, do'stlar, bu yerdan endi bemalol ketmasdan butun umr yashashimiz mumkin. Albatta, qanaqadir manyaklar kelib qolmasa. Lekin men manyaklarga ham, arvohlarga ham ishonmayman, do'stlar. Faqatgina житель lar ishonishdi. Mana bunday bo'ldi. Chiroyli, boshimizga ham xalaqit bermaydi. Har doim o'zimizga kerakli narsalar bo'ladi. Bu burchakka esa sandiqni qo'yishimiz mumkin. Ha, polni ham qandaydir qayta ishlash mumkin, lekin hozir erinyapman. Shuning uchun ham kelinglar, shunchaki sandiqlarni qilib qo'yamiz. Ajoyib, do'stlar. Как раз ikkitasiga yetdi. Qolgan daraxtlarni ham ishlatib yuboramiz va bo'ldi. Narsalarni tashlash mumkin. Kalash, unga magazinlar, dinamit, asosiysi qishloqliklar ko'rmasin va bo'ldi. Xo'sh, bu kerak menga. Mana bularni ham otib yuboramiz. Ajoyib, do'stlar. Mana bu haqiqiy profit. Mana bu yerda biz maza qilib yashashimiz mumkin endi. Almaz instrumentlarni olib qo'yamiz, yaxshi. Va mana shu oddiy temirlilarni ishlatamiz. Ular bizga bepulga tushdi desa ham bo'ladi. Telefon kerak va bo'ldi. Ajoyib, ajoyib. Mana bu uy yaxshi, lekin hali devorlarni almashtirishimiz kerak, chunki almashtirmasak bo'lmaydi. Ko'rib turibsizlar, nima ahvol bo'lib yotibdi bu yerda. Bilmadim, kim yashashi mumkin bunaqangi nima qilib eskirib ketgan doskalarni hammasini almashtiramiz. Yon tarafda ham bor ekan. Так, bo'ldi, bularni ham olishimiz kerak. Asosiysi endi meni qidirib kelishmasa bo'lgani, shuncha narsani oldim deb, agar kimdir uyga kirib qoladigan bo'lsa, bilasizlarmi, axir aytishi mumkin, shunchaki заказ qildim, bu tasodif deb baribir ham tekshirib o'tirishmaydi, gapimga ishonishadi. Bo'ldi, mana bularni ham olib tashlaymiz. Yaxshi. Devorni почти butun qismini sindirishimizga to'g'ri keldi, lekin hechqisi yo'q, baribir hammasini yangilaymiz. Mana bu boshqa gap, do'stlar, buni qaranglar, uy unchalik ham eski emas, faqatgina mana shu yog'ochlarni dabdalasi chiqib ketgan, chunki tomdan suv o'tganga o'xshaydi, chunki yog'ochlarni hammasini ko'rib turibsiz ahvolini, tepaga esa hech narsa qilmagan, shift chiroyli turibdi, lekin o'rtadagi teshikdan yomg'ir suvlari oqqan bo'lishi mumkin va hamma yoq nam qilib dabdalasi chiqib ketgan. Endi bu yerda bemalol yashashimiz mumkin. Ha, mana bu uy menga juda ham qattiq yoqyapti. Orqasi ham chiroyli, mana bu yerda qotillik bo'lganiga qaramay. Ha, mana shu yerda men butun umr yashab qolgan bo'lardim, lekin o'ylaymanki, qishloqdan ketishimga to'g'ri kelishi mumkin qachonlardir, ammo men buni istamayman, chunki buni qaranglar, qanday zo'r uy qilib oldik o'zimizga. Bu yerda istagancha yashashim mumkin, jinoyatchilik qilishim mumkin. Ha, do'stlar, men aslida jinoyatchiman va bu qishloqqa yomon ishlar qilishga kelganman, lekin ular o'ylashi kerakki, Jabi yaxshi odam deb. Ha, janob mer kirishga mumkinmi? Ha, albatta. Menga fermerlik qilish uchun urug'lar kerak. O, urug'lar, ha, kerakmi? Kerak, juda ham kerak. Pechkani ichida uyimda. Uyingizda pechkani nima? O, rostdan ham 32 ta urug'. Aha, bo'pti, rahmat, mayli. Oha, do'stlar, bular o'ylashadiki, men oddiy fermerman, yaxshilik qilyapman, lekin yo'q, do'stlar, menda avtomat bor va afsuski, bu uyni menga sotgan yigit uni ko'rib qoldi. O'ylaymanki, jinoyatlar qilishdan avval undan qutulishimiz kerak, chunki aytib qolishi mumkin. Ana shu yangi ko'chib kelgan odamning qo'lida avtomat bor edi deb, men esa buni xohlamayman. Ha.